Barib dadasiga bo'lgan voqeani aytib bersa, sher bo'ling dedim-da o'g'lim degan ekan. Qizimni katta qildim, qiynaldim rasa, endi qutuldim, endi maza qilib yashayman degan narsami? Yoki Men ham o'zim moqlab qo'yay deyapti-da, men ham nimadir qila olaman deyapti-da. Hali biron marta ham hayajonlanmaganman. O'zimni Muqim aka uchun qurbon qiladigan odamlar ko'p ekanda, siz ham bir nima qilasizmi bular uchun? Shunaqa ko'p chanqardik, bug'doy o'rarkan chida bo'lmasdi. Va hozir har suv ichganimda o'sha chanqoqni yashayman. Va qayta qayta o'sha chanqoqni ketkizish uchun suv ichaman har doim. Bu 24 soat uyqusida ham kerak bo'lsa, bu diqqatda turadi. Nimaga diqqat qilmaslik kerak desiz, sanash osonroq bo'lsa kerak, Alloh ham. To'g'ri qildim, hech hayajonlanmasdim, biroz hayajonlanyapmanmi? Hayajonlanyapsiz. Chunki bularni muxlislari ko'p. Aha, o'shunchami? Hayron. Rosta uydamasmiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bundan bilmadim, 1 yil, 2 yil avval YouTube'da bir kanal paydo bo'ldi. Mahmudiylar oilasi degan. Logosi ham ko'k, bulut, osmon ranglaridan iborat. Meni diqqatimni tortgan ilk nima shu bo'ldi. Nega bu ranglar tanlandi degan. Chunki ko'k rangni har xil millatlar har xil ko'radi. O'zbeklar ko'kni ko'radigandek, ruslar unday ko'rmaydi. Buni asarlarda, rassomlar chizgan asarlarda ko'rishimiz mumkin. Hindistondagi rassomlar ko'k deb ishlatgan rang bilan rus rassomlari ikonalarda ishlatayotgani ko'k ranglar bir-biridan farq qiladi. Lekin ikkalasi ham ko'k deb ishlatadi. Ko'kning manbasi O'rta Osiyoga borib taqaladi. Afg'onistonda yetishtirilgan ko'k rang dunyoning boshqa joylarida bo'lmagan. Juda qimmat bo'lgan, o'shaning uchun Avropaga ko'k rang kirib borganda, bu ular Maryam onamizni ikonalarda chizganda ustidagi libosini atay ko'k bilan bo'yashganki, bu rangni boshqalar ishlata olmasin degan ma'noda. Bizda O'rta Osiyoda ko'proq turkuaz rang, ya'ni ko'k bilan yashilning aralashgani ko'proq kuzatiladi. Mahmudiylar oilasi ham ushbu ranglardan foydalandi. Buni tagida bir ramziy ma'no qidirmoqchi emasman, balki bordir, hozir o'zlaridan so'raymiz. Bugungi mehmonimiz ular. Xush kelibsiz. Rahmat. Ancha chuqur ma'noli ish qilgan ekanmiz-u, bilmagan ekanmiz-da. O'zi san'atshunoslarni ishi shu. Rassomlar ham bilmaydi. Men shunaqa narsa o'ylamadim buni chizayotganda. San'atshunoslar uni ta'riflab, sotib nima qilganda, rassom aytadi, men hayolimga ham kelmagan narsani topdi bu degan ma'noda. Lekin bilish shart emas deb o'ylayman aslida. Ya'ni bilish shart emas, odamlar qidirib topishga undash shart deb o'ylayman. O'shaning uchun keling, u rangdan boshlaylik. Sizni Muqim aka hayotingiz, men endi nega bunday kirish qilding desangiz, tushuntirishim kerak bo'lsa shu. Bir daraxt tuprog'idan tomirini uzsa va desaki, men o'zimni boshqa joyda undiraman desa va o'zini undirmoqchi bo'lgan joyi uni qabullanmasa yoki o'zini u yerda erkin his qila olmasa, u daraxt havoda qoladi, ko'kda qoladi va na u yoqlik va na bu yoqlik bo'ladi. U ramz emasmi o'rtada qolishlik? Chunki vatandan uzoqda, boshqa joyda, bir joydan tomirimni sug'urdimu, boshqa joyga qadamadim. Chunki Avropa begonalardan bir kishini qabul qilgan, bu ham Iso alayhissalom. Boshqa hech kimni qabul qilmagan. Qani, bu yerdan kiraylik suhbatga. Ha, bu endi haqiqatda bizni xayolimizga ham kelmagan gaplar bo'ldi. Erkin Vohidov yoshligida she'r yozarkan, tog'alari uni sharhlasa, men uni nazarda tutmaganman desa, o'tir yosh bo'lasan, endi nimani bilasan der ekan. She'rni Erkin Vohidov yozarkan. Bu boshida logosini qilish, bu Muhammadni ishi bo'ldi dastlabki birinchisi. Keyingisini shu yerda bir bola qilib berdi. U paytda Muhammad ham aytuvdi, manaqa bo'lishi kerak, manaqa bo'lishi kerak desa, quloq solmabman, shunaqa qilib qo'yaver debman. To'g'risi, bunaqa narsalarga juda qattiq e'tibor qaratmayman.
Kökni yaxshi ko'rishim, men ko'proq parvozni nazarda tutaman. Shu samolyotda ketayotgan paytimda o'sha bulutlar, nimalar bo'ladi, shu yoqtiraman o'sha parvoz qilishni. Qamoqdan chiqishimdan oldinroq bir juda ham uchganman deb tush ko'rganman. Qandaydir shu tushim doim esimga kelaveradi. Ya'ni juda ham parvoz qilib tepaga ko'tarilib ketganman. Shu menga rosa yoqadi. Ilohim hayotim shunaqa bo'lsin, uchib borib tepaga ko'tarilib ketay degan nima bo'ladi. Xudoim bir yengillik bergin. Deyman, har doim bu dunyoda ham, oxiratda ham, o'lim paytida ham shu yengillik so'rayman. Bilmayman, shu og'irlikni ko'tara olmaymanmi? Yo bir ko'tara olmay qolganmanmi? Shunaqa nima bor? Menga ko'proq shu parvozga, yengillikka o'xshab tuyulgan o'zi aslida. Hozir endi siz juda ham bir chuqur ma'nolarda aytdingiz. U ma'nolar meni xayolim kelmadi, to'g'risi. Balkim seni hayoling kelgandir. Menda ko'proq o'sha hozir bular aytgan ma'no kelmadi menga ham haqiqatda, lekin o'sha ko'kka hali biz ovoz berdik oilada, shu qaysi birini tanlaymiz degan. Shunaqa bo'ldi. Shunaqa bo'ldi. O'sha paytda meni e'tiborimni tortgan narsa biz ko'proq ayriliq bo'ldi. Ya'ni biz yurtda emasmiz. Biroz osmon biroz men ham haq bo'lib chiqyapman. Men ham beratmasgina. Tomirni uzib, yaqib qo'ya olmay, ko'kda qolib ketadi o'rtada odam. Sizki chiroyli tabiiy. Siz chiroyli bo'lding. Bu narsa kelmadi, haqiqatda. Lekin daraxt haqiqatda bor edi. Bu daraxtni bu qo'ygan o'sha yerga. Oila degan nimadir. Biz endi bilmayman, o'sha chetda yurganlar hozir ko'pchilikni tashkil qiladi. Oldingilardan ko'ra menga shunaqaga o'xshab tuyuladi. Oddiy narsaga aylanib qoldi. Lekin o'sha eng nima beradigan narsa biroz malham, osmon bilan suvday bo'lib tuyuladi menga. O'sha ma'noda yoqtirdim men. Kecha bir suhbat bo'ldi. Suhbatimizni qahramoni dediki, kichkinaligimizda bug'doy o'rardik qishloqda onam bilan. U qadar kenglik edi va sho'rlik edi. Hatto kilometrlar uzoqda harakatlanayotgan bir eshakni bilish mumkin edi, chang ko'tarilardi, o qadar bir joy edi. Shunaqa ko'p chanqardik bug'doy o'rarkan, chida bo'lmasdi. Va hozir har suv ichganimda o'sha chanqoqni yashayman. Va qayta-qayta o'sha chanqoqni ketkizish uchun suv ichaman har doim. Inson ajoyib yaratilishdan ajoyib. Buni nima qilib aytayapman? Bir narsa yegisi kelsa o'rniga 10 ta narsani sezam, u narsani o'rnini bosmaydi. U juda oddiy narsa bo'lishi mumkin. Mayli, bu sog'inch tomirlarni qayerga otilishi bu tabiiy taqdirning ishi. Bunga biroq bir narsa deya olmaydi. Men boshqa bir joydan savol beray bo'lmasa. Bu butun oila hamma javob bersa xursand bo'laman. Biz biladigan ro'y savolni bera olamiz. Yo'q, yo'q, ha. Mana siz Muqimjon aka adabiyot o'qigansiz. O'qiganman. Bugun avtobus haydaysiz. Shunday. Kenayim ham adabiyot o'qiganlar, o'qituvchilar. Sizlarni bu adabiyot o'qishinglar yoki avtobus haydash yoki o'qituvchilik qilish dinga, islomga xizmat qilishga hech to'siq qilmaydi, to'siqlik qilmaydi. Ya'ni bu sizlar tirikchiligingizdan bundan emas masalan. Yo'q, bundan emas. Buni xolis Alloh uchun qilasizlar bu ishni. Masalan, yaqinda o'g'lingiz Nuriddinni tanlovlar haqida gaplashdik. Masalan, Saudiyaga borib o'qisammi yoki Yevropada ilmiy ish qilsammi? Sizni shoferlik yoki adabiyotshunos bo'lishingiz islomga xizmat qilishingizga xalaqit qilmayapti-da. Nega Nuriddin sizni tarbiyangizda olgan Nuriddin? Nega meni shifokor bo'lishim islomga xizmat qilishimga to'siqlik qilishi mumkin degan o'ylab qoldi. Ya'ni bu qanday bo'ldi? Ikkita guvoh, ikkita misol turibdi. Ham otasi, ham onasi. Butkul boshqa kasbdagi odamlar butun hayotini, ya'ni Yevropani kindigiga borib joylashib turib, butun hayotini ma'rifatga, islom ma'rifatiga, islom madaniyatiga sarflab turibdi, ko'rib turibdi. Qanday qilib boshqacha fikrlab qoldi? Ya'ni bu qiyin bu yo'l degan to'xtamga qanday keldi? Yoki boshqacharoq buni sizlar qanday qilyapsizlar? Bu nega qilyapsizlar? Masalan, ertalab Obidxon domla bilan gaplashganimiz, Obidxon domla aytdilarki, men shariy bilimlar o'qiganman. Butun hayotim shariy ilmda o'tdi. Kasbim ham shu, shuning orqasidan tirikchiligim ham shu. Butun hayotim uni ustida. Men buni tushunaman. Lekin sizda unday emas-ku. Nega qilyapsiz bu ishni? Va qanday qilyapsiz?
Sen başlarsın kani. Belki ne doğru çünkü varışım mümkün. Her kalay ben çünkü çok oldu ki insan evvelen bar bendelik kılış vazifemiz, masuliyetimiz. Bu kaysi kasb egasi bo'lishligini ahamiyati yo'q deb o'ylayman. Halol bir kasb bo'lsa bo'ldi. Qolgan narsada qayerda qobiliyatimiz, qaysi narsada bo'lsa, o'sha qobiliyatimizdan foydalanib bandalikni joyiga keltirish. Shu ma'noda shu taqlid Mahmudiylar oilasi o'z umuman biz farzandlarga ham qobiliyatingga yarasha ish qil deb o'rgatamiz. Bu nimada Nuriddinni bu xulosaga kelishliklariga kelishiga sabab bo'lgan narsa men o'ylaymanki Yevropada musulmon bo'lib yashash, iymonini ushlash va yana uni atrofga tarqata bilish bu ikki barobar yuk deb o'ylayman. Boshqa masalan Turkiyaga nisbatan yo hatto O'zbekistonga nisbatan olganda ham biroz yuki og'irroq. Nuriddin shu yukni his qilyapti. U bizga aytayaptiki, mana sizlar shunchalik nima bo'lib turib ham uni nazarida biz undan ko'ra kuchliroqmiz. Lekin bizi nazarimizda u kuchliroq. U shuni shunaqa nima qilyaptiki, sizlar mana shuncha qilib zo'rg'a eplayapsizlar. Men qanday eplayman deb, o'shuncha u yanada quvvatliroq bo'lish, ya'ni diniy jihatdan quvvatliroq bo'lishligini istayapti. O'shuncha shu diniy bilimini yanada kuchaytirib, keyin bu yerda o'sha oddiyroq bir kasb egasi bo'lib yashab o'tish nimasi, ya'ni biz o'ylayapmizki, undagi potensial kattaroq, o'zi ko'ra olmayapti. U o'zi o'ylagandan ko'ra ham kuchliroq bo'lib, islomga yanada kattaroq bir xizmat qilishi mumkin. Bizga o'xshab bir chekkada emas. Shuning uchun biz biroz uni o'sha Yevropada doktorligini ham qilib, xuddi hozirgiday davom etishini istayapmiz, chunki hozir ikkalasini teng olib boryapti. Ustozlarimizdan biri aytganday, islomni tushungan bir shifokormi bo'lishni istaysiz? Ya shifokorlik haqida ma'lumoti bo'lgan bir olim, islom olimi bo'lishni istaysiz? Qaysi biri bizning jamiyatimiz uchun bugun muhimroq? Degan javob eng to'g'ri yechim. Shunday bo'lyapti-da, endi bizda ikki xillik bo'lyapti endi haqiqatan. Masalan, sizga 1 million pulingiz bo'lsa, aytaylik, nimasi, mashina purishlik qilsangiz ko'proq foyda keladimi, uy purishlik qilsangiz ko'proq foyda keladimi? Nuriddin shuni o'ylayapti. Men agar hozir shu sohani professori bo'ladigan bo'lsam, doktorlik yoqlaydigan bo'lsam, doktorlik yoqlash bu men 30 yoshimgacha yoqlarman, deyapti. Bo'ladi bir 5-6 yilda bo'ladi, deyapti. Faqat bu doktorlik degani bu endi qadam qo'ydi degani bo'ladi. Deyapti-da, undan keyin kamida yana 10 yil, 15 yil, 20 yil o'shining ichida yurish kerak, deyapti-da. Demak, oldinda o'sha vaqt turibdi, bir 20 yillik vaqt turibdi. Shu 20 yillik vaqtni nimaga sarflashdi, xususida gap ketyapti. U uni istamayapti. Bizda hali nimamiz tortishuvimiz davom etyapti, hali oxiriga yetgani yo'q. Tabiiyki, biz uni qismlarini bilmaymiz. Va bilmaymiz, ularning tagini, ichini uncha yaxshi bilmaymiz. Endi biz qilayotgan ishimiz men o'zimni qilayotgan ishimni juda ham bir mayda ish deb bilaman. Kichkina doira uchun qilinayotgan ish o'z aslida biz Mahmudiylar oilasi deb chiqishimiz yoki bo'lmasam Facebookga har bitta narsani qo'yib yorishim o'zi aslida yaxshimisan deb, bunisi ham nima qilib yuribsan deb so'raydi, bunisi ham nima qilib yuribsan deb so'raydi. Mana nima qilib yurganimni mana shu tahminlar ko'rib qo'ya qolinglar deb o'rtaga tashlab qo'ya qolgan narsam bu o'zi aslida. Mana men har kunim sizlarga mana ko'rinib turibdi deb. Chunki buni ham nimasi ko'p, qarindoshlari ko'p, meni ham o'zimga yarasha qarindoshlarim, tanishlarim ko'p. Har bittasiga aytib o'tirmayman-da, endi shu o'rtaga ila tashlab qo'ya qolaman. Lekin har bitta tashigan narsamda endi o'zimcha bir ma'no bor. Meni nimam bo'yicha bir ma'no bor. Unda bir bola tarbiyasiga oidmi yoki munosabatga oidmi, nimadir bor o'sha yerda yoki ota-bola munosabatiga oidmi, nimanidir bergan bo'laman endi o'zimchasiga va shuning uchun shuni tashlab boraman. Mahmudiylar oilasi ham o'zi aslida shu. Biz faqat bir kichkina doira uchun ish qilayotgan odamlarmiz. Baribir omma ham bundan xohlagancha foydalanaveradi.
Haklısı faydalanırdı. O şu kim gelir makul bosa, o şu kereli cayını alırdı da. Lakin özü aslında organizde biz Mahmudiler ailesi degende kiçkine daire üçün kıyamız. Karındaşlarımız, tanışlarımız, yakınlarımız üçün kıyan işimiz bu. Bu endi maqsadi o'sha boyaga aytganim, Yevropada o'zimizni dinimizni, madaniyatimizni, o'zbekligimizni saqlab qolishda bir yengilroq yo'li, uni nariga nimaga kirib ketmasdan. Men yani kichkina sharhlamasam bo'lmaydi shekilli. Ya'ni biz yashayotgan sharoitda shunaqaki yoshlarga hamma narsani qilib berishadi ular. O'qituvchi ularni ura olmaydi, so'ka olmaydi, aytgan degan bo'ladi. U yerda diskotekalar bo'ladi, u yerda yigitlar bilan qizlarning yurishi bo'ladi, shampanski ichishlari bo'ladi, chekishi bo'ladi. Ya'ni o'zlaricha yayrab yurishgan bir holat. Siz o'sha islomiy bir o'shinga alternativ, mana musulmon bo'lib turib maza qilib yashashing mumkin degan bitta maza bir hayotni ko'rsatmasangiz qiyin. Bolani ushlab qolish qiyin. Biz shu ma'noda mana islomiy tarzda ham odam bir maza qilib yashashi mumkin degan narsani bir berishga harakat qilayotgan bir oilamiz. Bundan tashqari o'zimda ham avvalda ham bo'lgan, tasavvufda ham shunaqa bo'lgan. Masalan, haqiqiy sufiylarga ularga juda katta og'ir yuk qo'yilgandi. Xalq bilan haqiqiy nimani orasi ajralib qolgan. U yetib boradigan nuqta juda ham baland bo'lib qolganda endi azalda ham. Yo, hozirda ham shunaqa ba'zi nimalar bor, juda ayniqsa ayol kishi uchun juda og'irlashtirib yuborilgan holatlar bor-da. Men uchun unaqa emas. Men islom hamma bemalol mazza qilib, unga amal qilib, yayrab yashashi mumkin narsa ekanligini ko'rsatib berishga bir harakat qilayotgan bir kichkina bir harakatlarimizda endi bu biz. Tushunarli. Shunga bitta qisqagina nima qilsam agar. Menga yana bitta narsa, mana o'sha Mahmudiylar oilasida bizni chiqishligimiz ham ancha o'zimizni oramizda ancha nima bo'ldi-da endi. Tortishildi. Oson bo'lmadi. Har qancha masalan men davlat ishida ishlamay, shunday aralashib yurmay jamiyatda baribir aynan o'zbek jamoasiga ko'rinish berish musulmon qatlamida bu oson ish bo'lmadi, chunki otilajak toshlar deyarli oldindan ma'lum edi. Shunaqa. Biroz men uchun kimsa inson o'zi bo'lib yashashi kerak hayotda. Inson men kimman? Men o'zim bo'lib yashashligimga tashqari menga xalaqit bermasligi kerak. Toki shariat doirasidamanmi? O'sha shariatni ichida yuribmanmi? Menga atrof meni o'zligimga ta'sir qila olmasligi kerak. Va shu o'zim bo'lib yashasam ham meni do'stlarim bo'ladi. O'zim bo'lib yashasam ham meni o'zimga yarasha bir muhitim mavjud. Shu narsani bera olish, men o'sha atrofdagi ko'p ayollardan har xil nimalar eshitib turaman, maslahat so'rashadi, boshqa bo'ladi. Juda ham ko'pchiligida o'sha o'zi o'zini kimligini ko'rsata olmaydi, bekitib o'tadi. Yashirib o'tadi. Mana shu narsa ham biroz nima bo'ldi? Hamma ham o'zi bo'lib yashashi mumkin ozgina harakat qilsa. Nima qilsa degan bir nima bo'ldi. Mendagi chiqish biroz Endi biz bu yerda Nafisa bor, Anisa bor va Muhammad ham bor. Ularga savol bermoqchiman. Aslida bu savolni Muhammad aka sizga bersam bo'lardi. Lekin hozir fikrim o'zgardi. Bu savolni sizga berishdan voz kechdim. Bugun Yevropada ayniqsa kuzatishlar, boshqa men o'zim shaxsiy kuzatishim, nafaqat Yevropada, o'zimizda ham loqaytlik bor yoshlarda ichida. Nima? Loqayt. Mana shunday bir paytda buni paydo bo'lishining sabablari ham bor. Bu texnologiya, boshqa ko'p sabablari va o'sha sabablar eng ko'p joyda sizlar. U yerda katta bo'ldinglar. Sizlar tambali bo'lishingiz kerak edi aslida. Nima bo'ldi-da? Unday bo'lmadinglar. O'sha beparvolik, umidsizlik O'sha nimasi yo'q, qayoqqa ketyapman, nima qilyapman, nima qilmoqchiman degan savollar qiynamasligi o'sha Yevropada ayniqsa dedingiz. Menimcha uni katta sababi u yerda din yo'qligi.
Endi o İslam mı, Hristiyan dini mi, başka din mi, farkı yok, katta farkı yok, aynen bu savolda. Lekin osha din yo'qligi, ateistlik ko'pligi, yoki din bo'lsa ham dinga e'tiborsizlik shunga olib borsa kerak. Chunki qaysi dinda bo'lsangiz ham osha bitta xohishingiz bo'ladi, bitta narsangiz bo'ladi, men shunga intilyapman. Bizda agar jannat bo'lsa, osha Alloh taoloni ko'rish bo'lsa, osha narsa tayyorda, shu yoqqa ketgim kelyapti. Endi yo'limni qanday tuzishim kerak? Bizni qiynaydigan savol yoki biz o'ylaydigan savol, yo'limni qanday tuzaman? Lekin u tayyor. Meni nima xohlayapman, niyatim nima, u tayyor. O'shaning uchun bizga osonroq bo'lsa kerak. Osha umidsizlik, beparvolikka tushib qolmaslik biz uchun osonroq bo'lsa kerak, chunki bizda faqat bu dunyo mas ekani aniq. Bu yerda ko'radigan narsamiz, osha nimaga beparvolik bor desiz, osha faqat shu dunyo xolos-ku, keyin yo'qmiz-ku. Mana shu dunyo uchun nimaga uncha harakat qilishim kerak degan narsa bor va shu menimcha ularni beparvolikka olib borsa kerak. Anisa nishtadi. Anisa hech VR ko'zoynak taqdingizmi? Taqdiman. Qiziqmi? Yo'q. Qiziqmas. Qani endi boshlang javob berga, ha? Bu savolga javobi mana opajon aytgandek, dinsizlik. Bular nazarida shu yoki mana masalan yo mazza qilib yashashadi. Chunki bu umrimni nimaga chirtib o'tkazaman? Faqat bir marta yashayman u deyshadi. Yayrashga maqsad faqat yayrash. Boshqa hech narsa emas, faqat yayrab yashash. Ba'zilari esa baribir o'larkanmanda deydi ekanda, deydida xolagan narsani qilib yuraveradi, ichadi, chekadi, boshqa shunaqa narsalar qiladi. Chunki ular opajon aytganda ularning maqsadi baribir oxiri o'lamiz, bu dunyoda yashab olaylik deydi. Yoki yana bir narsa siqilsa, o'zini jonini oladi. Chunki ularning o'zini jonini olish baribir o'larkanman, hozirlar siqilmay, oddiy o'zini o'ldiraydi bitsin deydi. Oddiy qorong'u uxlayman keyin deydi. Ularning nazarida shu faqat. Bizda bu narsa yo'qligi shu din baribir bu narsaning eng katta sababi baribir meni ota-onam menga o'rgatgani. Demak, loqayt bo'lmasligingizni sababi bu, ya'ni hayotni bu haqiqatini anglash orqali. Ya'ni men bir sinov ichidaman. Bu sinov yo'lidaman. Bu yo'l hali tugagan yo'q. Uni tugashi meni ixtiyorimda emas. Lekin men bu yo'lda uyg'oq turishim kerak. Nima qilsam ham uyg'oq bo'lishim. Shunday. Barakalloh. Endi Muhammadni ham eshitdik javobini. Bir-biridan original javoblar kelyapti. Avvalambor nihilizmga taqalad deb o'ylayman men ham bular aytgandek. Lekin Nafisa sal kirishdi. Nafisa aytdi, biz musulmonmiz dedi yoki dindor odam dedi. Uni maqsadi jannat dedi. Va o'sha jannatga intilgani uchunla qimillashni boshlaydi, ishlashni boshlaydi. Lekin ja kirishmadi meni javobimga. Men o'ylaymanki, musulmon bo'lish ham kerak emas, dini ham bo'lish kerak emas, odamning maqsadi bo'lish uchun. Podshohlar ham bo'lgan, dehqon bo'lgan, katta bo'lganda podshoh bo'lgan, uni ham dini yo'q edi. Nima uchun oddiy dehqondek o'lib qolmadi? Nima uchun shuncha harakat qildi podshohlikka chiqishga? O'sha maqsad kerak deb o'ylayman, maqsad deymizmi? Agar men chanqasam, chanqaganimda ila men baklashkani ochib suv quyapman maqa. Chanqaganim uchun. Qornim och bo'lganligi uchun ila men oshxonaga borib biron nima qilib ovqatlanaman. Lekin endi bitta dunyo, hipotetik, bu dunyo yo'q. Lekin shu bitta dunyo jannat deylik. Chanqaganimsam, chanqagan sarim, chanqadim desam ham men chanqog'im bosib qo'yadi. Qornim ochdimi? Qornim ochdi degan sari to'qman. Unda hech qachon oshxonaga borib ovqat pishirmasdim. Unda hech qachon qo'limni uzatib suv quymasdim. Shu uchun endi xohlagan narsam kelib qoldi. Yevropa davlatlarida texnologiya, pul, boy davlatlar bo'lganligi uchun bolaga juda oson istagan narsasi har doim yonida turishi. Shu mo kiyimni kiygim kelyaptimi, kiyimi bor. Ha? Mo ovqatlarni yegim kelyaptimi, mana o'sha ovqatlar ham turibdi. Adajonga ham bir aytib beruvdim. Men boylikka juda ham qiziqaman, pul topishga harakat qilaman har doim. O'shunda Adajon aytuvdilar, "Sen o'zingga yarasha topgin, oilangga topgin, o'shim bilan ana qil" dedilar. Rozi bo'lib yashavur dedilar. Lekin menimcha bu bitta Alloh bergan imkoniyatni o'zimizcha yopib qo'yib turib,
kerak o'zimizga kerakchiligilar olib qo'ygandek bo'lyapti. Qizg'anayotgandek bo'lib qolyapman. Men o'ylayman, to'siqlik qilmang yigitlarga. Men o'ylayman, biz Yevropada tursak, uzun odammiz. Keyin bo'lsam ana shkafni ustida bitta aytil narsalar bor. Keyin sal kaltaroq odam bor. Shu bizda berilmagan imkoniyatli odamlar bor. Biz uzun bo'lib turib shkafni ustidan kerakligimizni olyapmizda. Bu kaltaroq odam bizga ham ober imkoniyating tayyor turibdi-yu desa, oilamga menga yetadi deb ularga izlatmayotgandek tuyuladi men uchun. O'shuning uchun imkoniyat bilan maqsad kerak deb o'ylayman. Nima uchun bolalar o'yin o'ynab o'tiradi? Shuning uchun yana qiladigan ishi yo'q. Nima uchun boshqa davlatlarda bolalar ko'p ishlaydi, pul topadi? Shuning uchun ularga ishlagan sari ovqati ko'payadi. Pul topgan sari suvi ko'payadi, ichimlik ko'payadi. Bu yerda qancha ko'p ishlasangiz ham bir xil ko'p ovqatlanasiz. Qancha kam ishlasangiz ham o'shuncha ko'p ovqatlanasiz. O'shuning uchun kamlikka o'rganib qolgan bola. Kerak emas bir nimaga intilishga, biror nima qilishga kerak emas. Sabab yo'q. Agar sabab bo'lsa, ana o'shunda qilishni boshlardi. Maşallah. Alloh rozi bo'lsin. Muqim aka, hozir 100 ta odam bir tarafga ketyapti, xursand bo'lib. Bitta odam qo'lda bolta bilan boshqa tarafga ketyapti desam, diqqatingizni 100 ta odam tortadimi, bitta odam tortadimi? Menda odatda bitta odam tortadi. Chunki qo'lda qo'lida bolta bor, hamma hech kim ketmagan tomonga ketyapti. Xotamtoy bir kuni ziyofat beribdi. Ziyofatiga ko'p odamlar kelibdi. So'rashibdi. Shu sizdan ham o'tgan birini ko'rganmisiz? Ya'ni haq to'g'ri yo'lni ko'rganman debdi. Bir kuni ziyofat berdim, ihson qildim. Tugatib ketayotganimda bir odamni ko'rdim. Yenglari yirtilib ketgan, ustlari yirtilib ketgan bir kiyimda edi. Orqasiga o'tin olib kelardi. Men undan so'radim: "Ey Xotamtoy, nima beryapti ekan? Ziyofat beryapti ekan, borsang bo'lmaydimi?" dedim. U aytdiki, Xotamtoyni ziyofatida bergan narsasi yo'q, qilgan ihsonidan bu o'tin men uchun afzalroqdir. Bugun ko'pchilik boyagi ham bir tomon ketayotgan 100 ta odamning ichida Muhammadga o'xshagan bitta ikkitasi boltani ko'tarib o'tinga ketyapti. To'sqinlik qilmay qo'yaring. Buni ham sababi bor, bularga gap aytganlariga. Advokatim bor meni. Bu o'sha gapni aytganlarini sababi bor o'zi aslida. Boshlanishini aytadigan bo'lsam, o'zi oilamizda har doim shu bu bir temir qoida. O'zimizdan ortganini egalariga berish. Bu qoida bor bizda. Oilaviy hammada bularga ham buni singdirishga harakat qilamiz. Faqat bu narsani Muhammadga aytilgan payti shu gapni taqozo qildi. Muhammad yaxshi pul topdi bir o'rtada, keyin bankrot bo'ldi. O'sha paytda ancha o'zini yo'qotib qo'yish holati bo'ldi-da endi. Uni yupatish uchun aytilgan vaqtinchalik gapidi xolos bu. Lekin alhamdulillah undan ham chiroyli xulosa aliga yana ham o'sha kurashishga o'ziga nima topgan ekan. Bu baribir go'zal bo'lgan. U juda go'zal hal bo'ldi. Haqiqatan Muhammad bir yaxshigina pul topdi-da, yosh bola-ku endi. U birdaniga u pulni ketib qoldi. Endi yosh bola baribir o'shindan cho'chib turuvdim o'zim ham. Kokus minusga ketib qolsa qiylanib qolmasmikin deb. Yo, yaxshi, u juda go'zal hal bo'ldi. Uni bahonasida akalarini o'sha sadoqati ham bilindi. Shamsiddin Nuriddinlar keldi, o'tirdi. Shamsiddin hech ikkilanmasdan ana Turkiyadagi uyimni sotib senga beraman. Agar shu pul kerak bo'lsa senga dedi. Shu bilan akasini nimasini ham bilib oldi va bu yaxshi chiroyli hal bo'ldi, alhamdulillah. Eng kelgusida ham bizni cho'chiydigan joyimiz shu. Gap pulda emas. Gap ko'ks ali teskari tarafga ketib qolsa qiylanib qolamikin degan o'yimiz bor xolos. Chunki men endi ochiq aytaman, men unaqa jakatda boy bo'lgan emasman. Bizda unaqa jakatda boylar bo'lgan emas biz atrofimizda ham. Va cho'chiymiz o'sha katta miqdordagi moddiy boylik haqida gapiryapsiz. Moddiy boylik haqida gapiryapsiz. Ha. O'shundan biroz cho'chiymiz, nima bo'lib qolishligidan cho'chish bor endi ichimizda. Katta pul ko'rmaganmiz. O'shaning uchun biroz cho'chish bor xullas ichimizda. Bir qarg'a cho'lda oyoqlari singan, qanotlari singan
ketyapsa uni bir odam kuzatyapti. U qarg'aga boshqa bir qarg'a og'zida taom olib keberibdi. Odam debdi-ki, Alloh debdi. Har tirik zotni debdi, rizqini beraman degansan. Bunga men iymon keltirdim. Men bundan keyin boshimda g'amini qilmayman. Ko'rdim ko'zim bilan. Bir qanoti singan qarg'ani boshqa bir qarg'a rizqini olib kelganini ko'rdim. Meni ham rizqimni yetkazadi, ketdim deb tarki dunyo qilib, uzlatga chekinib, g'ord ichida zikr bilan band bo'lib qolib, rosa mashhur bo'lib ketibdi. Allohning do'stlaridan biri o'tib ketsa, uni daragini eshitib qopti. Bir suhbat qilay shu bilan deb bordi. Birodar, nega bunday qildingiz desa, men shu qarg'a voqiyasini ko'rdim, iymon keltirdim, taslim bo'ldim va shundan keyin rizq masalasida bosh qotirmaydigan bo'ldim. Mana shu uzlatga chekindim desa, boyagi odam aytgan ekan, yaxshida. Nega siz yordam bergan qarg'a emas, ta yordam olgan qarg'a bo'lishdan lazim. O'shaning uchun yigitlar pastigilarni bo'yi kaltalar haqida o'ylayapti. Alloh nima himmatlarini yana baland qilsin. Bularga Alloh bergan imkoniyatlarni boshqalar bilan bo'lishib yaxshilikni qizg'on. Masalan, bir inson mashinada ketayotgan bo'lsa va biri yo'lda yomg'irda soyabon tagida turgan bo'lsa ham, harakatlana olmay turgan bo'lsa, mashinada ketayotgan odam to'xta buni olib ketmaskan, Alloh unga bergan bir yaxshi narsani boshqadan qizg'ongan bo'laveradi. Yo, o'zi asli biz ham sher bo'lgan deymiz. Sher bo'lishdi, o'sha siz qarg'aga o'xshagan hikoyasi bor, bir odam bolasini o'qitibdi. Endi pul topishni ham o'rgangin deb savdogarlarga qo'shib yubordi. Bir joyga borsa, bitta sher bitta narsani ovlabdi, yebdi, qolgani chiyabo'rlar yebdi. Ana shu chiyabo'rlarni bergan shoqollarda, endi shoqollardagi bergan rizqini men bermayman, menga ber, men rizqimni bermaydi Xudoyim deb qochib ketdi. Borib dadasiga bo'lgan voqeani aytib bersa, sher bo'ling dedim da o'g'lim degan ekan. Siz shu shoqol emas, sher bo'ling dedim da o'g'lim degan ekan. Yo'q, endi biz ham bolamiz sher bo'lishini istaymiz albatta. Biroz endi baribir ota-onada xavotir bo'lar ekan endi birozga. Adabiyot borasida uydagi tutum qanday? Kechalar ulgul chekar ermush qadah. Ey tong yili vaqiful Halimni aytur chog'ida mahmur olmasin. Kechalar ugul qadah may icharkan. Ey tong shamoli diqqatli bo'lgin, meni dardimni unga borib aytayotganda u mast bo'lmasin. Xushi joyida bo'lganda aytgin. Mana shu xushi joydalik meni nazimda. Ya'ni haqiqatni ichida qolish san'at deb bilaman. Xushi joyida bo'lmaslikni san'atdan tashqarida deb bilaman men. Lekin odamlar buni tam aksini, san'atkorlarni biroz xushi joyida emas, reallikdan uzoq deb bilishadi. Men o'ylayman, tamoman teskari. Reallikni o'zi san'atdan iborat. O'shaning uchun bunga qanday qaraladi oilada? Masalan, bilmadim, tortishasizlarmi biror narsalar bu san'at borasida? Ha. Tortishlar. Chunki bu tortishlar, muzokaralar anglashni bildiradi. Anglayotganingizni va qiziqayotganingizni bildiradi. Bu qanday masalan? Nima kitoblar, nima g'azallar, nima asarlar? Tortishuvlar bo'ladi. Film haqida suhbatlashamiz odatda. Keyin kunda bir 15 daqiqa kitob o'qish bor. Keyin shu to'g'risida suhbat bo'ladi biroz. Farzandlaringizga qarayapmiz. Va ularning adabiyotga oshnoligini ko'ryapmiz. Texnikaga, texnologiyaga, ya'ni bugun zamonaviy ilmlar, bir qismi zamonaviy ilmlarni, bir qismi geleneksal, qadimdan kelayotgan ilmlarni, dili u diniy bo'lsin, u falsafa bo'lsin, bu bilan qiziqayotganini ko'ryapmiz. Men so'ramoqchi bo'lgan narsa, kendaydan so'ramoqchiman, onalar nimalarga diqqat qilish kerak? Men nazarimda juda ko'p narsalarga. Bu 24 soat o'sha diqqatda turadi. Sizga aytadigan bo'lsam, uyqusida ham kerak bo'lsa, bu diqqatda turadi. Bu nimaga diqqat qilmaslik kerak desiz, sanash osonroq bo'lsa kerak, Alloh. Endi nima shu boya aytganingizdek, uyg'oq, yana ham shu ayniqsa Yevropada yana ham uyg'oqroq bo'lish kerak deb o'ylayman inson. Yana shu bandalikka borib taqaladi.
qo'ldan kelgancha dinimizda ayol kishi qanday vazifalarga nima ajratildi? Qanaqa mas'uliyatlar qo'yildi? Shu mas'uliyatni qo'ldan kelgancha chiroyli bajarishga harakat. Eng avvalambor mana misol uchun oilada meni eng katta vazifam deylik begimni xursand qila olishligim va o'zimni o'sha itoatda turishga intilishligim. Har qanaqa holatda masalan meni ovozim bulardan baland ko'tarilmasligi yo bulardan bir norozi holatimni bolalarga hech qachon bir nima bo'lmasligi kerak-da, bolalar uni ko'rmasligi kerak. Mabodo bo'lsa ichida o'tib ketish kerak bo'lgan bir. Men ko'rsam bo'laradimi? Narsa. Ya'ni mana masalan begim biroz mazalari yo'q holatda chiqdilar qamoqdan. Shu paytdagi asabiylashish holatini Nuriddin uncha ko'tara olmadi. Boshlanishida keyin nimaga jahllar chiqyapti? Nimaga baqirdilar desa bolalarga Shams Nurga aytardimki, meni esim yo'q. Men shunaqa har qancha bilsam ham, baribir adajoninglarni xafa qilib qo'yibman degan tushunchani berishga harakat qildim. O'sha sindira oladi-da. Eng zo'r joyi shuni haqqatda bolalarga singdira oladi. Haqqatda o'z adajonim o'zi haqu, oyjonim xato qilyaptilar ekan deb shuni singdira oladi. Nuriddin bashari ajoyibdi. Nuriddin yugurib kelib adajonsin jahllari chiqsa kelib darrov Shamsiddin adasini yupatgani yugurardi. Nuriddin kelib meni tanbehlardi. Oyjon, bilib tursangiz ham nega yana adajonimni xafa qildingiz? Derdi, kelinglar duo qilinglar, menga yordamlashinglar, adajoningizni xursand qilaylik. Birgalikda degan narsa bo'ldi va bu bizni nimamizni yengillashtirgan, juda ham bir-birimizga bog'lagan bu bitta nima? Bitta jihati shu tarafiga e'tibor qarataman. Bu narsani endi ayniqsa qizlar olish kerak degan o'yda, shu istakda yashayman. Qo'rqib yurardim aslida. Anisaga kelganda Anisa biroz orqada qolyaptimikan, Anisa qanaqa bo'lar ekan degan bir vahima ichimga kemirardi. Yaqinda bir voqea sabab biroz yengilladim. Er-xotinni janjaliga guvoh bo'lib qoldi Anisa. Keyin guvoh bo'lib yugurib keldi, oldimga yugurib kelib Oyjon falonchi bilan falonchi janjallashdi dedi. Dudvoy iskinaya deb nima qildim men? Buni gapirma, hech kimga aytma desam, yo'q Oyjon, o'zi aslida ularni ayoli bemalol gap qaytardilar dedi. Ya'ni o'sha erga nisbatan gap qaytarishlikni juda katta bir gunohligini angladi bola. Bu narsa menga biroz taskin berdi. Shu tarafiga biroz e'tibor qarataman oilada. Keyin tabiiyki o'sha har bitta yurish, turish. Yaqinda Iqbol Qo'shayeva, Iqbol Qo'shayeva adabiyotshunos olim do'stimiz bir intervyuda aytdiki, undan so'radi jurnalist, nega mana shuncha bir fikrda, nimada bir shaxsi o'z egosiga ega bir ayolsiz, bir ijodkorsiz. Nega podshani oldida boshingiz egib turasiz? Iqbol javob berdiki, men bir onaman va qiz tarbiya qilyapman. Men qizlarimda radikal feminist bo'lishni istamayman. Xuddi sizni nimangiz ham o'zi Muqim akani atrofida ja shunaqa o'zini Muqim aka uchun qurbon qiladigan odamlar ko'p ekanda. O'tgan safar bir do'stlar bilan gaplashuvdik. O'zlarini devonaga solib Muqim akani yo'qligini bildirmasdan uyga kelgan do'stingiz bilan. U kishini qarang endi qilgan fidoyligini. Endi bu yoq kelmay butun aybni o'zini bo'yniga olib sizni asrab. Siz ham bir nima qilasizmi bular uchun? Hazil albatta. Buncha mehrni ko'rib, buncha fidokorliklarni ko'rib, taltayib ketmaslikni qanday yo'lni topgansiz? Yo'q, taltayib yurtdan shekilligu. Eng bilmadim, bonuga taskin beradigan bitta narsa tan olishim bo'lsa kerak. Men har doim o'zimni kendingizga oldida qarzdor his qilaman. Bu qarzni hech qachon uzolmayman deb o'ylayman. Endi yana iqtisodga, pulga taqaydigan bo'lsak, endi pulga baribir taqaladi va ko'p narsalar, chunki pul vaqt evaziga, umr evaziga keladi-da.
siz vaqtingizni sarflab, umringizni sarflab keyin topasiz to'p pulni. O'shaning uchun pulga kelib taqiladi ba'zi narsalar. O'shaning uchun endi agar pul haqida gapirsam noqulay bo'lmasin. Gap shundaki, masalan, bir 10 minglik narsa bo'lsa, men jonday bo'lib berishim mumkin. Ayni paytda 100 so'mlik narsani o'zimdan qizg'onishim mumkin. Shunaqa holat bo'lishligi mumkin-da, endi men ham o'zim maqlab qo'yay deyapman. Men mena nimadir qila olayman deyapman. Bitta qo'shimcha qo'shsam shu yerda, endi haligi meniki juda ko'p yo'shab. Tillar haqiqatda meni ketmasin. O'zi aslida bu yo'lni umuman shunaqa bir shirin bir oilani bo'lishligi alhamdulillah imkon qadar kamchiligimiz ko'p-ku. Lekin hammasida begim podshohlarda o'zi butun nima qonun qoida hammasi bular tarafidan ishlab chiqiladi. Bu mas'uliyat oson ish emas. Keyin baribir o'rnak bulardan olamiz o'zi aslida. Ya'ni buloq o'sha yerda. Shuning uchun biz xizmatkorlarimiz bundaychasi aytganda qo'limizdan kelgancha o'zi aslida-ku to'liq amalga oshirilganimda menimcha yanada boshqacharoq güzelroq bo'lardi deb o'ylayman. Endi shunaqa biz ulug' odamlarmiz. Nafisa bilan Anisani eshitamiz, keyin Muhammadni eshitamiz. Uchta bitta savol beraman, yana uchta ichalariga. Bir kuni uchta akuka bor ekan. Uchta akuka bor ekan. Uchalasidan bittasi aytibdiki, ota-onamga men qarayman. Hamma ishlarni qilaman, hamma xizmatlarni qilaman. Evaziga meros dan voz kechaman. Bizda meros demay olaman bo'ladimi? O'tgandan evaziga merosdan voz kechaman. Ya'ni bu sharaf menga oid bo'lsin, mol sizga bo'lsin. Shundan kelib chiqib bitta savol bermoqchiman endi farzandlarga. Aslida bunday savol ota-onalardan so'raladi. Bolalaringiz kelajagi haqida nimalar o'ylayapsiz deyiladi. Men sizlardan so'ramoqchiman. Ota-onangizning kelajagi haqida nimalar o'ylayapsizlar? Qani? Menimcha o'zi odam odamga eng katta foydasi duo bo'lsa kerak. Duoni albatta yo'qotmaslik. Endi manovi yana ham amaliy ishlarga kirishsak, o'g'il bolaga osonroq bo'lsa kerak. Aytish, "Meni qabir kim kelyapti, ona qiyin kelyapti." Osonroq bo'lsa kerak. Adajonim yoki oyjonim meni ko'rishganda shu meni qizim deb faxrlana olishi. Adajonim eng ko'p xursand qiladigan narsa meni tarafimdan kelib chiqadigan narsa meni o'qishim bo'lsa kerak. Va buni ko'rdim, u pul jihatdan ham yoki biror narsani qoyilatib qo'yishdan ham teparoqda ilm turadi adajonim uchun va meni o'qishim ularni xursand qiladi, ularga kuch beradi menimcha. Va men shu o'qish bilan yordam bermoqchiman. O'qib bularni xursandchilikka ko'mib tashlamoqchiman. Shunaqa. İnşallah, inşallah. O'qib xursand qilmoqchiman. Alloh muvaffaq qilsin. Anisani eshitdikchi. Mana hozirda aytadigan bo'lsam, adajon yoki masalan oyjonni siqib yo biror nima qilib qo'yadigan bo'lsam, adajon har doim aytadiklarki, sen xolasang, bor sotsialga ayt. Xolasing boshqa oilaga berishadi seni deydilar. Seni boshqa oilaga berishadi, shunda sen ham maza qilasan. Keyin oying ham siqilmaydi deydilar-da. Men uchun sen xursand bo'lsang va bo'ldi degan narsa bor ularning ichida. Lekin bu narsani men hech qachon qilaman degan narsa hech qachon hayolimdan o'tkazmaganman. Bu endi bir tarbiya usulida endi. Ha, endi ha, to'g'ri albatta, lekin mana shunaqa deyishlari shunda ichimni huvlatadi, olib birota xavotirga soladigandek bo'ladi. Shu jura men kelajakda inshaalloh bunday huvlatmayman bular uchun. Kelajakda inshaalloh shu opajoy aytgandek, oyjon, adajon menga qarashganda shu meni qizim deb faxrlanishlarini istayman. Yaxshiyamki shunaqa qilib tarbiyalabman degan narsa. Ham o'zlarida faxrlanishlarini istayman, ham menda faxrlanishlarini istayman. Oramiz rasa yaxshi bo'lishini xohlaymanda. Shu unaqa chuqur o'ylab ko'rmaganman. Muhammad, rostdan ham siz aytgandek, bu savolni hech o'ylab ko'rmaganmiz. O'sha uchun aytaraman, nima chiqsa. O'zbek tilim zaif, tushunishga harakat qilasizlar endi.
Men o'ylayman, bitta odamni islamoqchi bo'lsam, uni oxirgi paytini islolayman xolos. Vaqt odatda. Bitta odam qari bo'lib o'lsa, u qari bo'lgan paytini islayman. Agar bitta odam yosh o'lsa, albatta faqat yoshligini islayman. Shu oxirgi chiqib ketayotgan holatingiz eslatadi u odam kimligini deb bilaman. Alhamdulillah deyman. Adajon qamoqdan chiqqan paytlarda kechiring Adajon. Dunyodagi eng yaxshi odam emas edilar, men bilganimcha. Endi albatta u o'tirib chiqqandan keyin odam boshqacha bo'lib ketadi. Shuning uchun agar o'sha paytda ilohim Adajonni ana qilganlarida, ajallarini ko'rsatganlarida, vafot etganlarida qamoqdan chiqib xor bo'lib ketgan bir kishi deb eslardik Adajonni. Yo, alhamdulillah Alloh bergan ne'matdan ham yana ko'proq ne'mat berib, rizq berib Adajonni mana shunaqa ulug' odam qildi. Endi Adajonni eslasam, bu kishi turbadan chiqqan, eng pastda xor bo'lib ketgan bir kishi mana eng tepaga chiqib oldi. Dinini qayta topdi. Mana oilani ta'minlayapti. Ya'ni uning ustiga oddiy odam ham bo'lib qolmadi. Agar oddiy odam bo'lsa, ming hurmat qilardim. Endi bunaqa ulug' bo'lganlar uchun u sanasa ham bo'lmaydi, qancha hurmat qilsa bo'ladigandi. Shunaqa ulug' odam bo'lib o'tib ketyaptilar Adajon. Ikkosi ham men kichkina paytimda kanishna ularni eng zo'r ota-ona deb o'ylardim. Har bola ota-onasini eng zo'r deb o'ylardi, o'ylardi. Hech qanaqa anaqasi yo'q, xatosi yo'q, fe'li yo'q. O'shuning uchun ularni perfekt deb rosa hurmat qilardi. Ha, uni kishi aytgandek, endi perfekt emasligini ko'rganimdan keyin, u yoq bu yoqdan xatolar, ayblar, yomon taraflar chiqqandan keyin undan ko'proq yaxshi ko'raman. Shuning uchun endi u ayblarini ham qurib, kurashib, yengib chiqqan odam bo'ladi. Adajon endi shoirlik yozaman deyaptilar. Ilohim, ularni kelajagining qaramoqchi bo'lsam, shoir kitoblar yozadilar. Ha, endi men har doim o'sha matematika, iqtisodiyotda bo'lgan uchun kitoblarni sotishga harakat qilaman. Shu inoqlik uchun yashashdi. Ilohim, shu inoqlik bilan o'tib ketishsin. Bu savolni bekorga bermadim aslida. Bizni hozir minglab, yuz minglab odamlar tomosha qilyapti va uning ko'pchiligi yoshlar deb o'ylayman. Ular ham bir marta o'ziga agar men ota-onam kelajagini qanday tasavvur qilyapman va u tasavvurlar orasida go'zallik bormi? U go'zallikda meni bir hissam bormi? Bo'ladimi? Bo'lish kerakmi? Degan bir savollarni o'zlariga berib qo'yishsa, vaqt o'tishi bilan sekin-sekin javoblari ham keladi inshaalloh. Ajoyib suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Ha, samimiy bir suhbat bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin barchangizdan. Bir soatdan ortiq suhbat qildik. Endi buni ayrim joylarni olib tashlaymiz. Ayrim joylarni qoldiramiz. Endi bitta-bitta so'z bersam-da, bir xulosa, bir murojaat. Bilmadim, bugungi suhbat haqida bo'lishi mumkin. Bugungi mana sayohatning so'ngi nimalar yashadinglar, ular haqida bo'lishi mumkin. Ozgina bir yuqori bir kayfiyatda nima qilishimiz mumkin? Bitta narsani aytmoqchiman. Men bitta narsa ko'rdim. Ayniqsa Muhammadning oxirgi gaplaridan buni ko'rdim. Bir bola muzqaymoqni yaxshi ko'radi. Va u muzqaymoqni muzxonadan olib yerkan, uni tushirib qo'yadi yerga. Va ona uni ko'radi, juda jahli chiqadi. Balki ozgina ranjiydi, qattiqroq gapiradi. Va bolani qo'lidan muzqaymoqni tortib oladi va yerni, gilamni ustini tozalaydi. Buni ko'rgan bolada bitta katta fojia yuz beradi aslida. U har endi bundan keyin ikkita yaxshi ko'rgandan bittasini tanlashga majbur. Muzqaymoqni ham yaxshi ko'radi. Onasini ham yaxshi ko'radi. Ona shunday bir o'zini tutdiki, endi yo u muzqaymoqni tanlaydi, yo onani tanlaydi. Biz o'zimiz bilmay bolalarimizni yoshligidan savdolashishga, ikkitadan bittasini tanlashga o'rgatib qo'yamiz. Va ular butun umr buni azobini yashab o'tadi. Har doim ikkita yaxshi ko'rgandan ikkalasini ham olishi mumkin emasday go'yo. Bittasini olish kerak. Doim bittasiga tanlov bordi. Aslida unday emas. Men bugun farzandlaringizda bu narsani ko'rdim. 10 ta narsani istasa, 10 tasini ham olaman degan bir yaxshi bir kayfiyatni ko'rdim. Buning uchun sizlarga rahmat aytaman. Sizlarga bu yo'lda kuch-quvvat tilayman. Boringlarga shukr, rahmat, xush kelibsizlar. Endi ozgina bir xulosa qismi buni montajdan keyin nima qilib qo'yamiz. Qanday o'tdi sayohat qani? Men olgan narsam osha ba'zida bir o'ylamagan savollarimiz kelib turish kerak. Hozir oxirida bergan savolingiz menga juda ham yoqdi. Ota-onangni osha qanday ko'rasan, kelajagini qanday ko'rasan degan narsa juda ham yoqdi. Ya'ni ularni men chiroyli kelajak ko'raman. Juda ham chiroyli yashashadi deb o'ylayman. Xursand, baxtli.
Lekin o'shatda meni hissam qayerda degan narsa baribir odamni o'ylantirarkan. Ular baxtli yashashadi, xo'p, lekin ular nima evaziga baxtli yashashadi? Masalan, qizimni katta qildim, qiynaldim rasa, endi qutuldim, endi maza qilib yashayman degan narsami? Yoki gapiroq. Qizimni katta qildim va u baxtli yashayapti. Men uni baxtli yashaganini ko'rib baxtliman degan narsami? Yoki undan ham yuqorisi, qizimni katta qildim, u baxtli yashayapti va bizga ham ulashyapti shundan. Lekin bitta narsa, o'sha duo eng yuqori baland narsa bo'lsa, ham o'zim, ham men tarbiya qiladigan kim bo'lsa, ularga o'sha ota-onamga bo'lgan duoni solaman. Endi shu meni xohishim va ularga o'sha hissa qo'shish. Umuman bu yerda o'tirishimiz meni o'ylantirdi. Ya'ni bunga yarasha biz hech narsa qilmaganimiz aniq. Biz nima ham qila olardik-da. Bizdan ko'ra yaxshiroq gapira oladigan, bizdan ko'ra ko'p til biladigan, bizdan ko'ra ilmliroq odamlar qancha. Lekin aynan biz o'tiribmiz, u ham baribir o'sha ota-onaga kelib taqalar ekan. Bundan oldin ham safarda ham o'sha zo'r-zo'r odamlar bilan, olimlar bilan, qorilar bilan yurdik-da. Ilmli, biladigan, samimiy, yaxshi odamlar bilan yurdik va meni ko'p o'ylantirdi, buni hisobini qanday to'larkanman? Biz o'sha ota-onani deb oldik, biz ham bolalarimizga bera olarmikimiz degan narsa meni o'ylantirdi va yana bitta maqsad qo'ydim, ota-onam menga bergan narsani men ham farzandlarimga bera olishim. Yurt deganda, vatan deganda, yoki meni joyim, meni uyim, men qayerga mosman degan savollar o'ylantirdi-da o'zimni. Masalan, Anisa Shvetsiyani, o'sha Yevropani yurtim deganda men uni tushuna olmayman. Nimasini yurtim deysan degandek-da. Endi Shvetsiyani juda ham qattiq hurmat qilaman. U yer ham islomiy bo'lib ketishiga duo ham qilaman. Xuddi mana u odam o'ziga yaqin kimdir qaniydi u ham hidoyat topsa deydi-yu. Xuddi shunaqa butun davlatni ham duo qilib yuboraman-da. Qaniydi shu davlat hidoyat topsa deb bizga qilgan yordami tufayli. Lekin yurtim degan so'zni unga qo'ya olmayman. Hech qachon u yerlik bo'lib qola olmayman va hech qachon u yerga mos bo'la olmayman. Har doim tashqaridan kelganim bilinadi. U yerda o'zimni sinfdoshlarim, o'sha shved sinfdoshlarimdan ko'ra shved tilim kuchliroq bo'lsa ham, shvedlardan ko'ra yaxshiroq ishxonada kelajakda ishlasam ham men har doim tashqaridan bo'lib qolgan odam bo'laveraman. Doim shunaqa bo'ladi. Bu o'zgarmaydigan narsa deb o'ylayman. Keyin Qirg'izistonga bordim, O'zbekistonga bordim. U yerda ham bir xil savollar qo'ydim. Shu yer meni yurtim bo'la oladimi degan savolni qo'ydim va baribir Shvetsiyada katta bo'lgan odam bo'lib u yerga bordim. U yerda ham tashqaridan kelgan odam bo'laman. Yaxshi ko'rdim, yurak tortadi. Shvetsiyaga tortgandan ko'ra ming baravar ko'p yurak tortadi. Sog'inch, masalan, Shvetsiyani hali 2 oyda bir martalab ham sog'inmadim. Bir qiz yurt topolmay sarson bo'libdi, bilmam, yig'lasammi, yig'lamasammi. Yigit muhtoj bo'ldi, quruq tariqqa bilmam, uvlasammi, uvlamasammi. Bu bugungi dunyoning eng katta. Men insonlarni baliqlarda yashashini orzu qilaman. Okeanlarni istagan joylariga suzsin, istagan joylariga qaytsin. Hech bir chegaralar bo'lmasa, sen undansan, men bundanman, sen ulardansan, sen bulardansan, sen bizdanmassan, sen qarshi tarafdasan, sen u taraflik, sen men bu taraflik. Sen uni tarafdori, men buni tarafdori degan narsalar bo'lmasa, yurt bu biz tug'ilgan joy. Ammo vatan bizga yashash uchun izn bergan joy. Kindik qoni to'kilgan yurt deydi shuncha. Buni o'zgartira olmaysiz. U siz uni istasangiz ham, istamasangiz ham, sizni qabul qilsa, qilmasa, u sizning yurtingizdir. Sizni qo'lingizga vatandoshlik bergan, yashash uchun qog'oz bergan, u sizning vataningizdir.
Bunday qaraysiz, oddiylashtirasiz. Ko'p buni chuqurlashtirsangiz, bizni ham yig'latasiz, boshqalarni ham yig'latasiz. Aperkot zarbasini Nafisa urdi bugungi suhbat. Qani, Muhammad. Hop. Menimcha chuqur fikrlashdi. Bilmayman, ayniqsa o'zbek tilida. Safarimda Muhammad tush ko'rganingizda tushingiz qaysi tilda bo'ladi? Ingliz tilida. Ingliz tilida tush ko'rasan, tamam. Juda ham uzun safar bo'ldi. Hech bunaqa uzun safar qilmaganmiz oldin. O'shuning uchun bir jihatdan bu faqat safar emas, yashayotgan joyimizda rostdan ham yashadik. Safarda endi har kuni ko'ryapmiz. Adajon mana hozir safardamiz, har kuni bir joylarga ketyapmiz, yuryapmiz, o'ynayapmiz. Lekin o'z safarda ko'proq yashadik. O'sha hayotni ko'rdik, ozgina bo'lsa ham. Sal anaqasini Nilya ko'rdik. Ko'rdik deganda men rostakasini anaqasini ko'rdik degan joyim yo'q. Shu kichkina nurini ko'rib qoldik. Mana shunaqa hayot ham bor ekan degan joyini ko'rib qoldik. Va u albatta bizni Alloh bergan rizqlarga anaqamiz ko'proq ochiladi. Tan olamiz olayotgan rizqlarimizga. Agar men 99% ishlasam ham, bor kuchimni bersam ham, o'sha 1% bergan Allohning rizqi baribir ko'proq. Shuncha agar shuncha harakat qilyapman, mana shu yurtlarda yashamaganimda, mana shu ota-onam bo'lmaganda, men hozirgi 99 ishim bilan ham bugungi odamim bo'lmasdim-da. Men o'rniga bitta odamni ko'p qo'ysangiz, 1000 barobar yaxshiroq odam bo'lib chiqardi-da. Rizqqa harakat qilamiz. O'shinga yarasha bo'lishga baribir bo'la olmaymiz. Alloh taolo baribir rahmati bilan o'tkazadi bizni. Rizqqa hech qachon loyim odam bo'lmaymiz-u, lekin o'shini ko'rsatib qo'ydi. Safarlarimiz, yurakkanimiz. Alloh razı olsun. Qani, Anisani ham eshitdik-chi? Alhamdulillah, ana u yerdagi ham sharoitlarni ko'rdim. Bizdagi sharoitlarni yana chuqurroq o'ylab ko'rdim. Ko'proq shukr qilish va Turkiya Qirg'izistondan ko'ra ancha kengroq. Bu yerlarda ko'proq haligi erkinlik ko'proq desam bo'ladi. Ba'zilar hatto shunaqa Yevropaga o'tib ketganlar ham ko'p ekan bu yerda. Hali ham islomiy davlat anchagina yaxshi ushlab turgan mana bu yerdagi o'zbeklar yaxshi ushlab turgan joyda ko'rdim. Yaxshi. Endi men hozir Anisani gaplarini eshitib turibman-da. Uning miyasida sodir bo'layotgan narsalar taxminan o'zimcha analiz qilyapman. Bir hech zanjir nima fikrda. Qafas nima? Ta'qiq nima, chegara nima bilmagan bir fitrat. Hozir bu intervyuda nimagadir moslashishga urinyapti. Qiynalib, boyagi nimalarni, fikrlarni boshi kelib, oxiri kelmayapti. O'shaning uchun biz tushunamiz. Men shuncha aytamanki, bugun biz hech kitob yozmasligimiz kerak aslida. Lekin kitob yozadigan ozod zehnlarni yetishib chiqishiga yordam berishimiz kerak. Chunki biz eng mukammal tarzda yozgan kitobimiz erkin fikrlovchi bir zehnni o'ynab yozgan kitobini undan birinchi ham bo'lmaydi. Deyman, o'shaning uchun bu yo'lda sizlardan ko'p umidimiz katta endi. Qani? Kattalardan ham eshitdik. O'tgan yil 19 yil deganda yurtimga borish nasib qilgan edi. Dadam keldilar. O'tgan yil o'sha o'zim borgan paytim dadam bilan bir roq har kuni ozgina fursat ko'rishga ulgurdim xolos dadamlar bilan. Keyin boshqa paytda doim odamlarning orasida bo'ldim. Bu safar o'sha o'shda bo'lganligim uchun dadam keldilar. Dadam bilan vaqt o'tkazdim. Yoshligimni ham esladim. Bolaligimni his qildim dadam yonlarida. Juda bir shirin nima bo'ldi. Nimalar qilishim kerak, yangi rejalar tuzdim, boshqa shunga o'xshagan nimalar bo'ldi. Jigarlarim bilan ko'rishdim. Boshqa yana Qirg'izistondagi do'stlar, opalarim, u yerdagi ukalarim hammalari ish qilib. Bu jihati ham bir o'ziga xos shirin nima bo'ldi. Keyin o'sha bolalarim uchun tarbiyaviy ahamiyati katta bir safar bo'ldi deb umid qildim. Bu narsani hozir suhbat bahonasida ko'rib turibman. Demak, men kutgan narsadan ko'ra ham yaxshiroq bir narsa yuz beribdi. Inshaalloh, buni o'sha chiroyli tarafga ishlatiladi deb umid qilaman. Muhimjon aka, so'nggi so'z sizda.
Safar juda go'zal o'tdi. Xudo xohlasa inshaalloh. Menga endi eng maza qilgan joyim Nafisa hammasi bilan yig'lab xayrlashdi. Masalan, o'sha katta opam hatto ensellar ketsang qana qilib chedayman deyish darajasida juda ham yaqin bo'lib ketishdi o'sha katta opam. Katta opamga ayniqsa alohida mehr ko'rsatdi, alohida qaradi va bu menga juda ham yoqdi. Men uchun o'zi asl bolalarimni juda katta olim bo'lib ketishini ham unchalik o'ylamayman. Yo ja katta puldor bo'lib, hali boy badavlat bo'lib ketishini ham unaqa o'ylamayman. Ja katta haligindagi obro'li, mashhur bo'lib ketishini ham o'ylamayman. Men uchun eng muhimi o'sha yaqin bo'lishini istayman-da. Tushunyapsizmi? O'sha qalbi yaqin bo'lishini istayman. O'sha ammasi bilan ham, xolasi bilan ham, amakisi bilan ham, tog'asi bilan ham farqi yo'q endi. Va yaqinlar bilan ham, o'zini yaqinlari bilan ham yaqin bo'lishini istayman. Doim do'stlar, haqiqiy do'stlar davrasida bo'lishini istayman. Men eng ko'p e'tibor beradiganim shu. Mashhurlik o'z yo'liga, endi sal mashhur bo'lsa yomon emas, endi uni ham o'ziga yarasha zarari, foydasi bor endi albatta. Men sizga bo'lyapti-yu, tushunsinglar. Va obro'li nima bo'lsa, pul bo'lsa, u ham foyda, pul ham mana sayohatlarga juda bir foyda qilyapti. Ehson qilishi mumkin, birovlar bir odamlarga yordam qilishligi mumkin. Va hokazo. Endi ilmi bo'lsa yana yaxshi, chiroyli gapiradi, yetkiza oladi. Bu yana ham yaxshi. Bular endi to'ldiruvchi omillarda. Lekin men uchun eng muhimi o'sha nima bilan yaqin bo'lishida, o'sha juda ham qiynalardik. Nafisa hozir aytish nima bo'ldi? Oldin o'sha Shvetsiyani nima qilardi? Keyin u yoqqa o'tdi, uni fikri u yoqqa o'tdi. U o'sha O'zbekiston Qirg'izistonga o'tdi. Borgandan keyin, ya'ni o'zi ko'rishi boshqa narsa ekanda, o'zi ko'zi bilan ko'rishi boshqa narsa ekan. Bu juda katta yutuq bo'ldi. Endi hozir nimaga keldik? Turkiyaga keldik. O'sha islom shavqatini, salobatini ko'rsatgim keladi bularga. Mana shu Turkiyada Istanbul o'ziga yarasha bir muhtashamlik bor-da endi bu yerda. O'shini har xil nimalarini bir ko'rsatishga harakat qilyapman. Endi bu safar baribir bir qismi salpal bo'lgandek bo'lyapti. Keyingi safarlarda hali men ko'p ko'rsatishda, ko'p nima qilishni istayman. Yana menga eng foyda qilgan joyi mana Muhammad bo'ldi, men bir yil qotirib o'qiyman deyapti. Men o'qmasam bo'lmas ekan. U oldinroq o'zi men Oliy Imronni yodlamasam bo'lmaydi deb Oliy Imronni yodlayotdi. Bu meni juda xursand qilyotdi. U ham yaxshi. Lekin endi yo'q, men ilm ham o'qiyman, nima ham qilaman deb shu tarafga kirishyapti. Bu menga juda ham yoqyapti. Nafisa ham hatto maktabini to'xtatib qo'yib, biror yil shu yerda yashasam, shu yerda o'qisam deyapti. Bu ham menga juda ham yoqyapti. Alhamdulillah, o'zini ustida ishlashga harakat bo'lyapti bolalarda. Bu endi meni juda ham xursand qilyapti, alhamdulillah. Biz endi Anisa xususida boya onasi aytganidek, buniki endi sal sekinroq rivojlanishi sal sekinroq bo'lyapti, lekin juda ham aqli joyida deb o'ylayman. Oq qorani ajrata oladi deb o'ylayman va baribir o'sha onasiga qarab ketadi deb umid qilaman. Chunki qaynatam aytayapti, buni seni sarkashligini oldida buni sarkashligi hech narsa emas ekan deyapti. Men sizga aytsam, Muqimjon aka, tartibli bolalardan hech narsa chiqmaydi. Bola degani bulut ustiga chiqib, uni u yoqda nima bor bilasizmi, yo'qmi? Bilmasangiz, o'zim borib bilib kelaman deyish kerak. Bu boyagi qatorlarda Smirna turadiganlardan hech narsa chiqmaydi. Zotan bu stroysa qilishlar ham o'sha hech narsa chiqmasligi uchundir. Bo'lmasa 3 marta tinch qo'yilsa, bolalar tartib bilan borib partasiga o'tirishni o'rganib oladi o'zi. Har kuni uni stroysa qilib, yo'lini chizib, mana chiziqdan tashqari yura olmaysan degan bir yoshligidan qo'rqitish, undagi zakoni, ishlamasligini yo'llarini qilish deb o'ylayman. Hatto o'sha kitoblardagi ortiqcha qiyin masalalarni hali yosh bir zehnga berilishi ham uni o'ziga bo'lgan ishonchini sindirish deb o'ylayman men.
kelajakda men shuni yecha olmadim, o'zim unchalik emasman, lekin buni hech kim bilmasligi uchun nima qilsam bo'ladi degan bir noto'g'ri yo'llardan harakatlantirishga bir undash deb o'ylayman. Ma'lumot uchun do'stlar, bildirib o'tmoqchiman, Mahmudiylar oilasi deyarli 2 oydir safarda, hozir ular Istanbulda, Turkiyada. Biz ham fursatdan foydalandik va ularni suhbatga taklif qildik. Ajoyib suhbat bo'ldi. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Inshaalloh tomoshabinlarimizga ham manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Qadamingizga hasanat, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat.